Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari. Ko'pchilik motovloglar uchun telechka so'ragandilaring. Ko'rib turishingiz mumkin, har xil turdagi, katta, kichik, tormozli, bez tormozli hamda mana bunaqa katta qilib ishlangan karcherli prisseplarimizdan yetib keldi. Hamma prisseplarni assortimentlaridan olib kelib qo'ydik. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerga telefon qilib xarid qilishlaring mumkin. Hozir sizlarga qisqacha ma'lumotini va narx-navolari bilan tanishtirib o'tib ketaman. Aytib o'tganimdek, manzilimiz Farg'ona shahar avval qishlog'i agroservis do'koni ekranda pastidagi nomerga telefon qilib bemalol cheklanmagan miqdorda xohlasalaring motoblog bilan komplekt, xohlasalaring aravani o'zini xarid qilishinglar mumkin. Video yoqadigan bo'lsa bitta like bosib qo'yishni unutmaysizlar. Qani hozir videoni boshladik. Birinchi bo'lib 7 ot kuchli motobloglarimiz uchun eng qadavoy o'zingizni bemalol 300 kilo, 400 kilo, 500 kilogacha bo'lgan yukingizni yuklab o'zini agregatlarini yuklab bemalol minib yurish uchun kichikroq qilib ishlangan 500 kilolik modelimizga kelib ko'rishingiz mumkin. Polnistik hamma yo'qlari konteyner listlaridan qilingan bo'ladi. Qishda sovuq bo'lmasligi uchun o'tiradigan joylarini taxtadan qilganmiz va oyoqlarini tayyam oldin taxtadan edi. Hozir mana bunaqa qilib setga qo'yyapmiz. Stop suv ko'p tegib, bu ham chirib ketmaslik vazifasida o'tirsangiz ham juda ham qulay va yaxshi o'tirasiz. Rolni bemalol pastga balandga o'zingiz motoblogingizga qarab turib, rolini past baland qilib ishlatsangiz bo'ladi. Keyin bu prisepimizning yana bitta qulay tomoni bor ekanlar. Prisep mobodo o'nga yoki chapga bir tosh boshga yoki balandroqqa chiqadigan bo'lsa ham dishlarga nagruzka kelib, ko'pchilik prisepladi mana shu dishlarga uzilib ketadi. Bu dishlarni aylanadigan dishlardan qilganmiz. Aylanadiganligining sababi, xo'p, ko'rishingiz mumkin, mana motoblog tekis turibdi, prisep og'darilgan. Tarzda ham motoblogga dishlasiga umuman nagruzka kelib, prisep noylarini uzib olmaydi. Shu tomonlama juda ham zo'r qilib ishlangan balonlarga beta-beta baho berib qo'yadigan joy, tishli zo'r balonlardan qo'yib qo'ygan. Taylarini ko'rishingiz mumkin, polnistik profillardan ramkalarini to'qib, keyin ustiga konteynerda listidan qo'yib qoplaganmiz. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bu prisepimizning narxi 1 million 800 ming so'm, albatta kami ham bor, kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, bunga ham bemalol telefon qilasizlar. Balonlarini har xil razmerlardan xohlaganlarga mana bunaqa tishli, xohlaganlarga mana bunaqa archa tishli, xohlaganlarga katta-katta qilib ishlangan mana bunaqa tishlilar hamma modelidan bor. 7, 15, 9 hamma ot kuchli motoblogga tushadi. Asosan 7 ot kuchli motoblog uchun. Xo'p, prisepimiz o'zi 1 million 800 ming so'm. Original teyga motoblogi bilan qo'shib olaman ukam deydigan bo'lsalaring, xo'p, 5 million 800 ming so'mga shu komplektatsiyani prisepi, oldida turgan motoblogni, motoblogini ichidagi frezalari, undan tashqari bizni do'konimizdan kelib motoblog xarid qilganlar uchun har doim bonuslarimiz bor. Bitta dori apparat tekinga bitta bonus sifatida qo'shib beramiz. Faqatgina shu videoga bitta like bosib qo'ysangiz bo'ldi, shu dori apparat sizga bo'lib qoladi. Xo'p, undan keyingi prisepimiz katta qilib ishlangan prisep. Ko'rishingiz mumkin, 1.5 tonnagacha 1 tonna 1.5 tonnagacha bemalol yuklasalaring ko'taradi, chunki balonlari ham damaz balonlardan qo'yilgan va orqalari ochilsin ukam deganlar uchun orqalari ochiladigan modelida. Bu ham polnistik konteynerda listlardan, yaxshi listlardan qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin, mana sifatlari juda ham zo'r. Orqasida mana bunaqa suyanadigan joyi hamda ko'pchilik xohlaydigan pastida mana bunaqa kulish-pulishlarni, instrumentlarni qo'yadigan joy. Xo'p, buni oldi tomoniga ham ko'rishingiz mumkin. 3 kishi o'zi bemalol o'tirsa bo'ladi. O'rtada shopir, ikkita yoniga bemalol yana odam o'tkazib ketsa bo'ladigan joy. Oyoq taylarini ham juda ham keng qilib ishlangan hamda buni o'zini tormozlarigacha ham mana bitta chiqib ham ko'rsataman. Mana bu yerda tormozlarigacha ham bor, ko'rishingiz mumkin. Sifatlari juda ham zo'r qilib ishlangan. Bu hozir bu ham 7-6 kishilik motoblogda turgan varianti. Xohlasalaring 15, 17 xohlagan turlardagi motobloglarga tushadi. Taglari ham juda ham zo'r va qalin qilib ishlangan. Narxiga keladigan bo'lsa, narxi 3 million so'm, albatta kam bo'ladi. Kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, pastdagi nomerga telefon qilaverasizlar. Xo'p, undan keyingi prisepimiz bundan oldingidan ko'ra uzunasiga uzunroq qilib ishlangan. Uzunroq bo'lsin ukam deganlarga uzunasini uzunroq qilib ishlaganmiz. Stop, ertaga mana bunaqa qilib bochka-mochka dori apparat yuklaganda osonroq bo'lishi uchun bochkaga moslab uzun qilib ishlangan prisepimiz va qora rangi bor. Xo'p, buni tagida kulch qo'yadiganlar bo'lmaydi, lekin tormozi bunday обязательно bo'ladi. Bu hozir 7-6 kuchli turgan, 7-6 kuchli motoblogda turgan varianti. Xolasalaring 15, 17, 9 hamma turdagi motoblogga tushadi. Xo'p, damazlari, balonlari damaz balonlardan kelib ko'rishingiz mumkin, sifatlari juda ham zo'r.
taglari ham yo'q, polniy kontener listlarini hamda pastlariga ham ko'rishni yo'q. Polniy profillarda ramka qilib to'qib olib chiqilgan, orqasi ochiladigan varianti. Bunimizni ham narxi 3 million so'm, albatta kamini qilib kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz. Bunimizni ham akalar ko'rishlar mumkin. Uzoqroq bo'lsin deganlarga, bu ham bemalol 1 tonnagacha yuklaydi, toshib beradi. Xo'p, undan keyingisi bog'obo akalarimiz uchun tayyor komplektatsiyamiz. Xohlaganlar 7, xohlaganlar 15 6 kishilik motobloklar bilan qo'shib oladigan bo'lsa, tayyor karter sistemasi bo'ladi. Xohlaganlar orqa tomonini olaman, o'zini motoblogim bor deganlar uchun ham juda ham zo'r variant bo'ladi. Chunki bu karter sistemamiz 350 litrli bochka, orqasida karteri, karterdan tashqari 30 metr shlangalar bilan jihozlangan. Buni o'zingiz motoblogingizga shunday ulaydigan bo'lsangiz, bemalol bog'ingiz bo'ladimi, uyingiz bo'ladimi, daraxtlaringiz bo'ladimi, bemalol qiynalmasdan karterini sepib, dorilarni sepib foydalanishingiz mumkin. Shu tomonlama juda ham zo'r qilib ishlangan. 7, 15, 17, 12 6 kishilik motoblokga bemalol ulab bosib yuborsalar ham bo'ladi. Sistemasi juda ham oddiy. Aytib o'tganimdek, 350 litrli bochka qo'ygan. Bochkani o'zi suv bilan to'ldirib beradi akalar. Va bu tomonida orqasida o'zining addenli motori bor. Buni motoblokka daxli yo'q. Motoblok qanday motoblok bo'lsa ham farqi yo'q. Xolizaray mashina bo'lsa, mashina orqasiga ulab olsalar ham yetalab ketaveradi. Ulanadigan narsani bunga daxli yo'q. Chunki o'zini motori orqa tomonida. Xo'p, o'zini motori bor. 7 kishilik motorlar bilan jihozlangan. Xo'p, harakati через remy orqali reduktorga harakat beradi va reduktori suvni bosim bilan sechib, orqani juda ham zo'r qilib dorisini sechib beradi. Shlanglari bo'ladi ichida, komplektda 30 metr, 30 metr shlangka, pistolet, karcher, bochka arabalari bilan narxi 7 million so'm, kamini qilib kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz. Bu persepimizning narxi, persepi bor, bochkasi bor, karcher sistemasi, shlangkasi, pistoleti shu narxda 7 million so'mdan tushib kelishtirib beramiz. Motoblogi bilan olaman deganlar bo'lsa, xohlagan turlardagi motoblogni ham bizning do'konimizdan 100% topishinglar mumkin va shu motobloklar uchun barcha turdagi zapchasni xohlaganlarga mana bunaqa pluylar, xohlaganlarga mana bunaqa temir balonlar, xohlaganlarga o'toradiganlar uchun mana bunaqa nasadkalar, kartoshka qo'yadiganlarimiz, mana bunaqa rotorni ijatkalar, xohlaganlarga spej ijatkalar, hamma instrumentlardan va motobloklar hamma turlardan bizning do'konimizda 100% bor. Xohlaganlarga gusenitsali apparat so'raganlarga, gusenitsali apparatlarda 9, 7 hamma 6 kishidan bor va mana bunaqa kultivatsiya apparat so'raganlarga kultivatsiya apparatlarimiz ham bor akalar. Va polniy instrumentlar, svarka apparat, balgarka apparat, shurpa, yo'r, suv nasoslar, hamma instrumentlar bizning do'konimizda 100% mavjud. Video yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yishni unutmaymiz. Xudo xolosa kelganlaringizda narxini maksimal darajada tushirib arzon qilib beramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin, qadrdonlar.